Oxygen Development. Baxtli hayot kaliti. Subyektivchilar, biz Istanbuldamiz. Aksariyat hamyurtlarimiz uchun Istanbul faqat bir ikkita tarixiy obidalar yo har xil kiyim-kechak bozorlar bo'lib qolgan. Ota ham bozor, ona ham bozor deydi bechara o'zbegim. Negadir ko'pchilik hamyurtlarimiz haligacha haqiqiy sayohat qilishni bilishmaydi. Bugun sizga Istanbulni subyektiv obyektivida ko'rsatamiz. Sayohatimiz davomida uncha-muncha turist bormaydigan joylarga borib, sizga Istanbulni haqiqiy ranglarda ko'rsatishga harakat qilaman. Istanbul degan plyaj, ko'pchilik bilmaydigan adalar oroli, betakror parklar, eng chiroyli ko'chalar, qo'rqinchli o'rmon, güzel insanlar ve elbette cuma namazda beni şok geçirgenlerse. Subyektivçiler, bugün sizlere İstanbul'u umuman başka rakursdan ko'rsatamiz. Kettik. Sayohat qilish albatta zo'r, lekin bitta davlatga borishdan oldin uni yaxshilab o'rganib chiqishingiz kerak. Misol uchun mana hayotimdagi birinchi sayohat Ispaniyaga bo'lgan. Santiago Bernabeu stadionini ko'raman, Toledo shahriga sayohat qilaman, Almeria plyajlarida maza qilib cho'milaman. Xullas kayfiyat zo'r. Lekin xavfsizlik haqida deyarli o'ylamaganman. Ishonasizmi? Aeroportga qo'nishimiz bilan mana sumkam o'g'irlab ketishgan. Ichida ikkita pasport, pullarim, hamma hujjatlarim o'sha sumkada ketgan. Ya'ni meni kiyimlarimdan boshqa hamma narsam o'g'irlab ketishgan. Keyin bilsam, Ispaniyada nolegal migrantlar juda ham ko'p bo'lganligi tufayli o'g'irlik avjiga chiqib ketgan ekan. Bir amallab O'zbekistonga qaytib bordim, yarim yil deganda qiynalib, ikkita pasportimni qayta tikladim va o'shanda amin bo'ldimki, sayohatga chiqishdan oldin yaxshilab davlatni o'rganib chiqish kerak va eng asosiysi to'g'ri hamkor tanlash kerak. Bunda bo'lsa sizga Marmaris Tour yordam beradi. Biz ham Istanbuldagi sayohatimizga aynan Marmaris Tour'ni tanladik. Birinchidan, Marmaris'dagi do'stlarimiz o'z ishini ustalari. Turistik sayohatlar deysizmi, 5 yulduzli mehmonxonalar deysizmi, juda ham katta tajribaga ega. Hattoki o'zligini YouTube kanallarida zo'r-zo'r mehmonxonalarni obzorlarini qilishadi. Ikkinchidan, hamyonbob narxli va eng asosiysi, agar siz borganingizdan keyin mehmonxona bilan yoki boshqa narsada muammo chiqadigan bo'lsa, Marmaris'dagi do'stlarimiz doim siz bilan aloqada bo'lib, muammoni iloji boricha tez hal qilishga yordam berishadi. Xullas, agar siz sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, subyektiv sizga Marmaris turi tavsiya qiladi. Bo'l. Soch rostanda odamlar 1000 dollar qimmat deyshadi, Turkiyaga borib kelishga. Lekin shu pulgacha shuncha joy ko'rayotgani, shuncha odamlarni ko'rayotgani, dunyo qarash kengayotgani butun umrlarga ham qolayotgan xotiralar oldi ishlamasdi u pul. Odamlar bitta to'y deb bitta videochaga berib yuborishdi u pulni. Odamlarimizni qadriyatini ozgina o'zgartirish kerak deb bor-ku. Istanbul yer yuzidagi eng unikal shaharlardan biri, chunki u bir vaqt o'zida ham Yevropa, ham Osiyo qit'asida joylashgan dunyodagi yagona shahar. Tarixini bo'lsa gapirmasa ham bo'ladi. O'zingiz o'ylang, bu shahar turli davrlarda Vizantiya, Rim va Usmonliylar imperiyalari poytaxti bo'lgan. Haqiqatan shahardan shundoqqina tarix is kelib turadi. Bir qarasangiz, Vizantiyaning eng go'zal yodgorliklaridan biri Ayya Sofiya, bir qarasangiz, insoniyat tarixidagi eng birinchi parvozlardan biri amalga oshirilgan Galata qalasi, bir qarasangiz, barcha Turk sultonlari sirlari saqlanadigan Topkap saroyi. Bu saroy opa-singillarimiz muhtasham 100 yil serialidan juda ham yaxshi bilishsa kerak. Moviy plitalar bilan bezatilgan Sulton Ahmad, afsonaviy me'mor Sinon qurgan Sulaymoniya masjidi, kichkinagina bo'lsa ham 2400 yillik tarixga ega qisqalasi, Rim imperatori Valent qurdirgan akveduk, tarixiy obidalar qo'ya turaylik. Istanbulning baland past landshaftida qurilgan bir-biridan rang-barang uylarni o'zi bu shaharni unikal ko'rinishga keltirgan.
Agarda mendan Istanbulni bittagina rasm orqali tasvirlab berish so'ralganda, men o'z oila o'tirmasdan mana bu rasmni ko'rsatgan bo'lardim. Go'zal masjid, balampas ko'chalar, rang-barang uylar, chaykalarni esdan chiqarmaymiz va albatta Bosfor. Bu rasmga faqat bittagina mushu yetishmayapti. Chunki Istanbulni mushusiz tasavvur qilishi umuman iloji yo'q. Istanbulni mushular tom ma'noda har qadamda. Gap shundaki, Usmonliylar davrida juda ham ko'p xonadonlar yog'ochdan yasalgan. Sichqonlar ko'payib ketishini oldini olish uchun mahalliy aholi mushularni ko'paytirishgan. Bu sichqonlarga qarshi kurashishi o'ziga xos mexanizmi bo'lgan. O'shandan beri bu jonivorlar turklarning e'zozida bo'lib kelyapti. Turklar mushuni bizga o'xshab qis-qis emas, balki pis-pis deb chaqirishadi. Istanbulda mushularga qanchalik zo'r munosabatda bo'lishligini bilishingiz uchun sizga sayohatimizdan bittagina epizod ko'rsatsam yetadi. Mushuli butta xo'jayinday go'yo. Kafe deysizmi, do'kon deysizmi, park, xullas hamma yoqda mushuli. Bu narsalarni ko'rganingizdan keyin Istanbulda mushu bo'g'is kelib ketadi. Maza qilib kafening ichida yuribdilar. To'g'ri, kuchuklar ham bor va ularga yaratib berilgan shart-sharoitlar ham mushularnikidan umuman qolishmaydi. Lekin baribir ular mushularga nisbatan ancha kamroq. Ko'pchilik Istanbulni kurtlar vodiysi, ya'ni bo'rilar vodiysi deyishardi. To'g'risini aytsam, Istanbul kurtlar vodiysi emas, balki kedilar vodiysi bo'lsa kerak. Mana buni qarang, marmar dengizni bo'yida cho'zilib yotish mazzami. Aytgancha, Istanbul geografik jihatdan ham, strategik jihatdan ham ancha qulay joylashgan. Istanbul Yevropa va Osiyoga bo'lib turadigan Bosfor bo'g'ozi orqali Qora dengiz Marmar dengizi bilan bog'langan. E'tibor bering, Qora dengiz o'zi boshqa dengizlardan izolyatsiyalangan holda turadi. Undan faqat Bosfor orqali avval Marmar, keyin Egey, keyin bo'lsa O'rta Yer dengiziga chiqish mumkin. Ya'ni Qora dengiz bo'yida portlar joylashgan barcha davlatlar mahsulotlarini eksportga aynan Bosfor orqali o'tkazadi. Ayniqsa neft mahsulotlarini eksport qiladigan Rossiya uchun Bosfor strategik ahamiyatga ega. Bosfor orqali bir kunda 3 million barrel neft o'tadi. Tasavvur qila olasizmi? Hozir kunda qanchadan qancha davlatlar uchun tijorat yo'liga aylangan Bosfor o'rnida aslida umuman suv bo'lmagan. Qora dengiz toshqini nazariyasiga ko'ra, bundan 10 ming yil oldin muzliklar erish natijasida Atlantika okeanidagi suv sathi juda ham ko'tarilib ketadi. Undagi suv O'rta Yer dengizi orqali Marmar dengiziga borib quyiladi. Tektonik harakatlar natijasida sodir bo'lgan zilzila oqibatida yoriq paydo bo'ladi va u orqali suv Qora dengizga toshib chiqadi. U paytda Qora dengiz o'rnida kichkinagina ko'l bo'lgan va ba'zi nazariyalarga ko'ra, Nuh alayhissalom kemasi aynan shu toshqindan omon qolgan. Lekin bu shunchaki nazariya. Bosforni Istanbul ramzlaridan biri desagan bo'ladi, chunki aynan u shahar peyzajini biz biladigan unikal ko'rinishga keltirgan. Istanbuldagi hayot tempi nereal darajada yuqori. Shahar bir soniyaga ham tinmaydi. Agar siz shovqin yoki gavjum joylarni yoqtirmaydigan bo'lsangiz yoki introvert bo'lsangiz, bu shahar aniq siz uchun emas. Chunki Istanbul dunyodagi eng ko'p aholi yashaydigan shaharlardan biri hisoblanadi. Faqatgina rasmiy statistikaga ko'ra, Istanbulda 15 million aholi istiqomat qiladi. Lekin bu megapolisda nelegal yashab yurganlar ham soni juda ham ko'p. Norasmiy statistikaga ko'ra, Istanbulda 20 million aholi yashaydi. Bu shaharda odam shunchalik ko'pligidan ba'zida o'zimni Hindistonning Mumbai'da yurgandek his qildim. Buncha aholi yashaydigan shaharda yo'l harakati bilan muammo bo'lmasa, g'alati bo'lardi. Istanbulda probkalar juda ham ko'p. Bu shahar probkalar bo'yicha dunyoda 5-o'rinda turadi va statistikaga ko'ra, avtomobil haydaydigan aholini bir oyda 6 kuni probkada turishga ketar ekan. Ayrim ko'chalarda avtomobil va piyodalar harakati juda xaotik ko'rinishga kelgan. Piyodalar bemalol svetofori qizilda yo'lni kesib o'tishadi, haydovchilar o'zi bilganicha haydaydi. Bundan oldin ko'rsatmiz qahramonlardan biri Ma'murjon aka Istanbuldagi yo'l harakatiga juda ham aniq ta'rif bergan ekanlar. Yo'l qoidalari shu-shu. Eng asosiysi odam urib yormasangiz bo'ldi. Xullas, bizni olmasa ham bo'lar ekan.
Shahar markazidagi aksariyat ko'chalar juda ham tor. Parkovka uchun bo'lsa maxsus joylar deyarli yo'q. Lekin eng qiziq tarafi, shunaqa sharoitda ham ovqatga buyurtma bersangiz, o'z vaqtida yetkazib berishadi. Chunki bu yerda kuryerlar faqat mopedlarda yurishadi. O'zi Istanbulda mashinada kuryerlik qilish deyarli imkonsiz. Bu xato narsa. Bunaqa shaharga yaxshi yo'lga qo'yilgan jamoat transporti kerak va u Istanbulda bor. Avtobus deysizmi, tramvay deysizmi, metro, marshrutka, metrobus, suv transporti, xullas Istanbulda jamoat transportidan umuman muammo yo'q. Shahar istalgan nuqtasiga peresatka qilib bo'lsa ham yetib olishingiz mumkin. Bu ro'yxat ichidan ko'pchilik menimcha metrobusga qiziqqan bo'lsa kerak. Bu sovet mamlakatlarida yashaydigan odam uchun bu albatta yengillik. Metrobus bu avtobus va metroni uyg'unlashgani desak ham bo'ladi. Texnik jihatdan u avtobus o'zginasi. Shunchaki metroga o'xshab alohida ajratilgan yo'l bo'yicha harakatlanadi. Lekin bitta minus tarafi, u turistik joylardan deyarli yurmaydi. Shuning uchun u asosan mahalliy aholi uchun xizmat qiladi. Bu transport turi shaharlari juda ham ko'p probka bo'ladigan Lotin Amerikasida o'ylab topilgan va asosan o'sha yerda uchraydi. Hatto Yevropada ham metrobuslarni topish qiyin. Bu Istanbul Card. Bu orqali siz Istanbuldagi xohlagan jamoat transportingizga chiqishingiz mumkin. Avtobus, tramvay, metro, metrobus, suv transporti, xullas istalgan jamoat transportiga Istanbul Card orqali chiqishingiz mumkin. Istanbulga Istanbul qilib turadigan narsa bo'lsa, bu albatta suv transporti, parom va vaporlar. Bosfor bir tarafidan ikkinchisiga hech qanaqa probkalasiz, go'zal manzaralarni mazza qilib tomosha qilib o'tish uchun ayni muddao. Nazarimda bu transportda yagona minusi, uzoqroq masofaga ketayotgan bo'lsangiz, ba'zida bekatda vaporlar yarim soatdan 1 soatgacha kutishingizga to'g'ri keladi. Lekin eng zo'r tarafi, bu transport orqali siz nafaqat Istanbul ichida harakatlanishingiz, balki boshqa shaharlarga ham borishingiz mumkin. Misol uchun Iskandar kabobi vatan hisoblanadigan go'zal Bursa shahriga. Taksiga juda ham ehtiyot bo'lasizlar. Agar turistligingizni bilib qolishsa, sразу narxlarni otishni boshlashadi. Mana misol uchun biz hozir kelgan manzilimizga boshlanishiga 250-300 lira bo'ladi deyshti. Va holanki biz kartadan qaraganimizda yaqinroq yo'l ham bor. Ular bizani aylanma yo'l bilan olib kelishga harakat qildilar. Biz ko'rsatamiz. Mana kartada yaqinroq yursangiz bo'ladi. Lekin yo'q, ular bizani ishontirishga harakat qildilar. Yo'q, mana shu boshqa yo'llar, yo'q, boshqa yo'llardan yursanglar trafikka tushasizlar. Mayda yo'llardan yurishingizga to'g'ri keladi deb rasa obordilar. Lekin biz ishonmasdan u taksiga o'tirmadik va boshqa taksi to'xtatib, hozirgi manzilimizga 125 liraga keldi. Ya'ni 2 barobar arzon. Ehtiyot bo'linglar. Metro haqida ham ikki og'iz gapirmasam bo'lmaydi. Istanbul metrosini o'ziga xos jihati bor. Bu Marmaray tunneli. Marmaray bu Bosfor sathidan 60 metr chuqurlikda joylashgan tunnel. U metroni Yevropa va Osiyo qismini bir-biriga bog'lab turadi. Aynan hozir Bosfor shundoqqina tegidan o'tib ketyapmiz. Istanbul bo'ylab tez va qulay harakatlanish uchun eng yaxshi transport nazarimda aynan metro. Istanbulda eskalatorda yurish madaniyati rivojlangan ekan. Ya'ni eskalatorga chiqqan hamma o'ng tarafga turib oladi. Shoshotganda bemalol chap tarafdan o'tib ketishligi mumkin. Ajoyib. Istanbul metrosi haqiqatan juda uzun. Agar u Toshkentda bo'lganda, unda poytaxtdan Sirdaryo viloyatigacha borsa bo'lardi. Lekin hatto shu uzunligi ham Istanbul masshtablarida uncha sezilmaydi. Chunki Istanbul dunyodagi eng yirik shaharlardan biri. 5343 km kvadrat. Tasavvur qilishingiz uchun aytaman, bu 3ta London, 6ta Berlin, 7ta Nyu-York yoki 15ta Toshkent degani. Shahar kattaligi ko'maydi, lekin uni baland-past ko'chalari rostdan ham juda ham charchatadi. Tepa bas ko'chalar menga yoqadi degan edim. Gapimni qaytarib olaman. Boshda tepa pas ko'chalarni ko'rsam mazza qotgan edim. Hozir to'g'risini aytaman, aylanib o'tadigan bo'lganman. Chunki juda ham charchatadi. Sochim navigatorga qarayman deb bitta joyga borishim kerak. Bundoq qarayman 1-2 km. Bemalol yurib qo'ysam kerak deb yuraman tugamaydi. Turklar qanaq qilib butun hayoti davomida bu ko'chalardan yuradi, men tushunmayman. Men Toshkentda misol uchun 1.5 km ga ham bemalol borib qo'yasiz.
Xuddi unaqasi o'tmaydi. Charchagan paytingizda tetiklash uchun bir stakan turkcha choydan yana nima yaxshi bo'lishi mumkin? Faqat 2 stakan turkcha choy. Turkiyada choyni haddan tashqari ko'p ichishadi. Kishi boshiga choy iste'mol qilish bo'yicha turklar dunyoda birinchi o'rinda turishadi. Statistikaga ko'ra, bitta turk yil davomida 3 kg choy iste'mol qilar ekan. Hatto choyi vatan hisoblanadigan Hindistonda ham buncha choy ichmaydi. Lekin rostdan ham turk choyini yaxshi ma'noda gradusi bordek go'yo. Haqiqiy turk choyini ichganimdan keyin shu paytgacha suv ichib yurgan ekanman dedim to'g'risi. Va gap bu yerda faqat turkli ko'proq quruvchi choy solishida emas, balki uni damlash usulida. Bilsangiz, turkli choy 2 qavatli maxsus cho'g'imda damlashadi. Avval 1 qavatda suv qaynatib olishadi, keyin qaynagan suv 2 qavatiga olib, 1 qavatga yana suv solishadi. 2 qavatga bo'lsa quruvchi choy solib, shamalari butunlay cho'kmagungacha qaynatishadi. Taxminan shunaqa. Endi bu yoqqa universal oshxona o'rib ketdi. Bitta narsa aytsam sharmanda demaysizlarmi? Men butun hayotim davomida turklarning choyi bardak choy deyiladi deb o'ylagan ekanman. Aslida bardak turkchada shunchaki stakan degani ekan. Butun hayotim yolg'on bo'lgan ekan. Bir bardak choy lütfen. Do'stlar, Istanbulda 3 tilni bilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Bu turk, rus, chunki rus yozgan turistlar juda ham ko'p va ingliz tili. Oldinlari bizda ham 2 til sifatida faqat rus tili qaralardi. Ingliz tilini biladigan odam xuddi kamyob egzotika deb aytilardi. Lekin zamon o'zgardi do'stlar. Hozir ingliz tilini bilish shunchaki must have. Ingliz tilini o'rganishni bugundanoq boshlashingiz uchun men o'zim yoqtirgan 3 sababni sizga aytib o'taman. Birinchisi, dunyodagi har 5-inchi inson ingliz tilida gaplashadi yoki loqal uni tushunadi. Ikkinchisi, ingliz tili sizga dunyodagi eng top universitetlarga yo'l ochib beradi. Uchinchisi va mening fikrimcha eng shirini, siz o'zingiz sevgan filmlarni originalda ko'ra olasiz. Ishoning, hech qanaqa dublyaj, hech qanaqa ozvuchka u kinoni originalini ko'rganchalik sizga emotsiya bera olmaydi. Ingliz tili o'quv markazlari juda ham ko'p, lekin men sizga aynan Cambridge o'quv markazini tavsiya qilmoqchiman. Chunki uni asoschisi Jahongir akani juda ham yaxshi taniyman. U insonni birinchi navbatda qadriyatlari to'g'ri. O'qish uchun barcha sharoitlar, bilimli ustozlar, interaktiv ta'lim tizimi, bularni hammasi Cambridge o'quv markazida. Aytgancha, video ostidagi havola orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga yana 100 ming so'm chegirma qilib berishadi. Shoshiling. Cambridge Learning Center. Impossible is possible. Böyle geçinmek zorunda olunca çok zorlanıyor. Oluyor eğer işte bana çünbarım. Çok sağ olun. Lekin cüdü çıralı. Evet, evet. Onun için... Türkiye'de ton kahvaltıdan başlanadı. Yani nonuştadan. Türk kahvaltısında albatta zaytun, pomidor, bodring, peynir, yani pişlok, kalbasa, tuxum va albatta choy. Çok lezzetli. Bundan tashqari dasturxonda albatta sariyog, murabbo va yangi pechkadan chiqqan non, ya'ni ekmek bo'lishi kerak. Har kuni ertalabdan bunaqa xassala bilan nonushta tayyorlash turklar uchun nafaqat shunchaki ovqat tanovuli hisoblanadi, balki an'anaga aylangan desak ham bo'ladi. Jonini huzurini biladi turklar. O'z Istanbulda gastronomik Disneyland desagan bo'ladi. Taomlar xilma-xilligi shunchaki hayratga soladi. Street foodlarni-ku gapirmasak ham bo'ladi. Shirin makkajo'xoridan tortib, midiyagacha topishingiz mumkin. Har qadamda qovurilgan kashtan, simit kulchalari, doner, xilma-xil kaboblar, baliq ekmek, ya'ni baliqli non, baliqli lavash. Aynan shu taomni biz tatib ko'rishga qaror qildik. Do'stlar, hozir biz o'sha mashhur Super Mario Eminus'da qiladigan skumbriyali lavash yeyishga keldik. Nimaga? Chunki Oriol Reshka, boshqa juda ham ko'plab travel bloglarda bu lavashni juda ham maqtab tashashgan. Hozir biz o'zimiz yeb baho beramiz. Let's go. Eng go'zal oshlar baliq lavashlar. İstersen dolar dolar dinlen oynar oynar sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden vay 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 maşallah. Yakalarsam. Marketingi bir mi? Hemen yoldum hani başına kadar rasımla koyuşken rasmanmaz.
Объёмный qanaqadir rasm Eminustan o'zlari va ularning shogirdlari. Ya'ni nimaga bu narsa qilingan? Eminustan o'zlari ko'pincha bo'lmaydi. Bu yerda o'zlari pishirmaydi. Mana hozir ham bizga ular shogirdlari pishirib berdi. Bu joy juda ham hypeovi bo'lgani uchun odamlar juda ham ko'p kelgani uchun, ular uchun odam qochirmaslik uchun mana mani o'zimni shogirdim sizlarga tayyorlab beradi. Qo'rqmanglar. Sifat xuddi shunaqa bo'ladi degan ma'noda hamma yerda shunaqa narsalar yopishtirib qo'yishgan. Marketing. Baqin, limona baqin. Baram olsa ben de yesem. Görüyorsunuz balıkları görüyor musunuz? Şahane, şahane. Kaliteli balıklar burada. Şahane efendim. Sırımız şu anda şu sosta. Ama bir sosumuz var. Dünyada yok öyle bir sos. O da sevgi ve el lezzeti. O derece diyelim. Ve nihayet skumbreli lavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Xurstiyashi, balıq yumşaq. Üstüge qana qadar nöadati soğuz qilishdi, özeləm qor deyilir. Və ulu mənə məşi soğuz lavaşı sekreti, yəni sıra deyişədi. Hamma məzəni məşi soğuz berədi deyişədi. Soğuz qana qadar sal nördorro və qana qadar şirin məzə berədi. İncədi piyazlaya marinovka qilingan. Qana qadar şirin marinovka qilingan. Umumiy taassurot baribir o'sha nordon va shirin mazalarni uyg'unlashgani. Xo'p do'stlar, umumiy qilib aytadigan bo'lsam, men albatta o'zimni subyektiv fikrim aytaman. 10 balli sistemada 6 baho qo'ysak bo'ladi. Bu o'ziga yarasha mazali, o'ziga yarasha nordon shirin ta'mga ega, qanaqadir yaxshi lavash, baliqli lavash, lekin super mazali taom buni uchun aynan shu narsani yeyish uchun botga kelish kerak degan maslahatni bera olmayman. Lekin bitta kelib yeb ko'rish kerak. Yo'l-yo'lakay Turkiyaning mashhur simit kulchalarini ham tatib ko'rdim. Lekin to'g'risini aytsam, u shaxsan men uchun juda ham qurovli qildi. Mazali, svejiy, xrustyashiy. Hammasi yaxshi, lekin bitta narsa yetishmayapti. Qururoq. Bitta o'zini ishlatsa qo'yman. Shirinlikli xilma-xilligi bo'lsa shunchaki dahshat. Rahat lukum, xolva, baklava, sutlach, lukma, dondurma, ya'ni turkcha muzqaymoq. O, yaxshi ham botga bekka olib kelmanman. Aniq shu yerda qolib ketardi. Aytgancha, Istanbulda dunyodagi eng yirik usti yopiq bozor joylashgan, ya'ni Grand Bazaar. 61 ta ko'chadan iborat bu bozorda 3000 dan ortiq do'kon faoliyat yuritadi va hamma shirinliklarning markazi ham aynan Grand Bazaar hisoblanadi. Lekin bu bozor asosan turist uchun mo'ljallangan va o'tdagi narx-navo ancha-muncha yuqori. Shuning uchun narsalarni mahalliy aholi boradigan bozordan olish tavsiya qilaman. Misol uchun Fatihda joylashgan Chorshanba bozoridan. Aslida Istanbulda bozorlar juda ham ko'p, bozor bilan umuman muammo yo'q. Asosiysi turist boradigan bozorga borib qolmasangiz bo'ldi. Agar mabodo turistligingizni bilib qolishsa, uyalmasdan narxlarni otishni boshlashadi. Mana hozir biz Istanbul ipodromda yuribmiz. Bu yerda ko'p mollarga narx qo'yilmagan, chunki agar mundoq qarashadi, agar turist bo'lsangiz ekan, narxini o'tirishadi. Mana shu qorasi, mana bitta oqi bor. Faqat rangi boshqa. Atak
ikkalasi bir xil mol, buni 200 deyapti, narigini 500 deyapti. Italiyada bizga kildirmoqchi. Bu oqi, bu qorasi. Ikkalasi bir xil. Bu 500 deymi? Hisobi? Bu 500 deymi? 500 aldi. Kanal 400 olsun abi, YouTuber'sa reklamamız hep yeter bize. İnşallah. Sıraz 100 skip gibi oldu. He, sıraz gibi oldu. Bitki koyuslarında reklamalarında 100 skip. Ben hazırlanan Bratke Subjektif kanalımızı koştuğumuz. Sıraz bana tatbik satsan bas koyamız. Bana Brat koruyun. Kadıköy, Kadıköy. Bilmiyorum abi. Kantı Kadıköy. Abi şunlar ne kadar? Hangisi kardeşim? Bu. Bunlar 5000 lira kanka. Allah Allah. Aynen öyle. Mağazadan yeni çaldık. Orijinal mı bu? İşin makarası. Bunların fiyatı 1000 lira. İthal. Yurt dışından geliyor kanka. Orijinal değil mi? Aynen orijinal. Hadi bakalım. Evet, Mi'leri de yaptım. Orijinal de yaptım. O zekatli. Bu fake pro'da yani bu Brad Kelly yaptı. Ana, bu da şu. Ehtet Bolur'uyla. Kim kechani ko'pchilik Lalilik bozori yoki Jivaxir savdo markazidan olishadi. Lekin tan olish kerak. Turkiyada kim kechani narxlari haqiqatan juda ham zo'r. Hatto brend magazinlaridagi narxlar xuddi shu brendda O'zbekiston filialidagi narxlaridan 2-3 baravar arzon. O'zi Turkiyada tekstil sohasi ancha yaxshi rivojlangan. Lekin u mamlakat iqtisodiyoti dvigateli deb aytolmaymiz. Ma'lumotlarga ko'ra, Turkiya yalpi ichki mahsulotini 58% xizmat ko'rsatish, ya'ni servis sohasiga to'g'ri kelar ekan. Va bu hayratlanarli emas, chunki Turkiyaga har yili 50 milliondan ortiq turist tashrif buyuradi. U dunyodagi eng turistik davlat o'nligida 6-chi o'rinda turadi. Lekin pandemiya ko'p narsani o'zgartirib yubordi. Turist oqimi keskin kamayib ketishi Turkiya iqtisodiyotiga juda ham katta ta'sir o'tkazdi. 2021 yildagi turk lirasini rekord darajada qulashi va 2022 yilda boshlangan Rossiya-Ukraina urushi narx-navoni bir necha baravar oshirib yubordi. Taqqoslash uchun 2021 yilning boshida 1 dollar 7,5 lira bo'lgan. Hozir bo'lsa 17,5 lira. Istanbuldagi maishiy hayot va narx-navolar qanaqa darajada o'zgarib ketgani haqida bundan oldingi ko'rsatuvimiz qahramonlari gapirib berishgan edi. Ko'rmaganlar bo'lsa, Istanbuldagi o'zbeklar ko'rsatuvimizni albatta tomosha qiling. Ha do'stlar, endi mana Istanbulda shaxsiy transportim bor. Istanbulda har qadamda elektrosamokatlar yotadi. Bemalol olib haydab ketishingiz mumkin. Boshda ko'rganimda to'g'risini aytsam, bosh og'rig'i bo'lsa kerak deb olishga eringan edim. Lekin hammasi juda ham oddiy ekan. Faqat buning uchun sizga Visa karta kerak bo'ladi. Samokatlar har xil kompaniyalarga tegishli. Qaysi birini olayotganingizga qarab telefoningizga kerakli ilovani yuklab olasiz. Men asosan Marti samokatlaridan foydalandim. Chunki ular shaharda eng ko'p uchraydigani. Ilova darvoqatdan o'tasiz, pasport rasmini va Visa karta ma'lumotlaringizni kiritasiz. Bo'ldi. Endi bemalol samokatlardan foydalanishingiz mumkin. To'lov bo'lsa bosib o'tgan masofangizga qarab emas, balki ketqizgan vaqtingizga qarab hisoblanadi va kartangizdan avtomatik tarzda yechib olinadi. Ko'chalari balandpas, tor, yo'llari probkaga to'la Istanbul uchun elektrosamokat ayni muddao. Narxini solishtiradigan bo'lsak, jamoat transporti va taksini o'rtasi desak ham bo'ladi. Mana misol uchun yarim soat samokatda uchish taxminan 45 liraga aylanadi. Bu vaqt ichida siz bemalol 7-8 km yo'lni bosib o'tishingiz mumkin. Taksida xuddi shuncha masofaga 70-80 liraga borishingiz mumkin. Jamoat transportida bo'lsa 8-12 liraga tushadi. Elektrosamokatda ikkita eng katta plusi bor. Birinchisi, sizga probkalar umuman begina bo'ladi. Ikkinchisi va eng asosiysi, uni bemalol xohlagan joyingizga parkovka qilishingiz mumkin. Mazzami? Ya'ni A nuqtadan B nuqtaga borib, o'sha yerda o'zida daraxt yoki stolbaga parkovka qilib, ya'ni yo'lingizda davom etishingiz mumkin. Toshkentda ham unaqa elektrosamokatlar paydo bo'lishi boshladi, lekin ularning eng katta minusi xohlagan joyingizga parkovka qila olmasligingiz. Samokatni uchib, yana qaytib o'zini joyiga olib borib qo'yishingiz kerak. Xullas Istanbulga yo'l tutsa, sizga maslahatim albatta bu tik elektrosamokatlarni sinab ko'ring. Axir Istanbul juda ham katta shahar. Uni go'zal mahallalari va bir-biridan chiroyli ko'chalarni piyoda aylanib chiqishga ulgurmasligingiz mumkin. Shunda chiroyli joylarga kelib, dron uchirmasdan ketamizmi? Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Istanbulning eng baland tepaligiga chiqsangiz ham, shaharning haqiqiy go'zalligini ko'rish uchun u baribir pastlik qiladi. Shuning uchun biz bir amallab ijaraga dron topib sizlarga Istanbulning haqiqiy go'zalligini ko'rsatishga qaror qildik.
İstanbul borgan sara urbanizatsiyalashib ketyapti va bir qarashda bu shaharda kislorod kamayib ketayotgandek go'yo. Lekin geografiya unga pand bermagan. Ikkita dengiz o'rtasida joylashgani yetmagandi. Uni bir-biridan yirik o'rmonlari bor va bu o'rmonlarning ichidagi atmosfera juda ham o'zgacha. Itiz junjukib ketadi. O'zingizni xuddi Merlin serialida yurgandek his qilasiz. İstanbul faqat Sultan Ahmet va Ayo Sofiyalardan iborat emas do'stlar. Shahar markazidan yarim soatlik yo'lda mana mana shunaqa juda ham chiroyli o'rmonlar bor. Bu joyga albatta kelish kerak. Yuragimda sanjim bor, keletme nazul günüş. Sensin gönlüme eş. Beni biraz anla sana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar, beni biraz anla sana. Şaharga qaytganimiz kecha kech tushdi va men sizga aytsam, tungi İstanbul umuman boshqa shahar. Beni biraz anla sana. Tungi İstanbul'dan çok güzel time lapse'la ko'rishga tayyor musunuz? Unda boshladik. Istanbulda bir hafta yurgan sayohatchi asta-sekin zerikadi. O'ziga ko'ngil ochar mashg'ulot qidira boshlaydi. Biz ham sayohatimizda 7-chi kunida o'zimizni xursand qilib, plyajga borishga qaror qildik. Lekin ob-havoni hisobga olmaymiz. 20 gradusda kimni cho'milgisi keladi? Jon hayotdan xafa. Chunki kecha uxlashdan oldin ertaga mazza qilib Qora dengizda cho'milaman deb reja qilib qo'ygan edi. Lekin u bitta narsani esdan chiqardi. Hayotini tog'asi ham, amakivachchasi ham emas. Hazil etadigan bo'lsa, aslida ertalabdan havo yaxshi edi. Quyosh ham charaqlab turgan edi. Lekin bahorda Istanbulda ob-havo juda ham tez o'zgarib turadi. Bir kunda 4 ta faslni ko'rishingiz mumkin. Umuman Istanbulda plyaj mavsumi iyun oyining oxirida boshlanib, bor yo'qi avgust oxirigacha davom etadi. Odatda Istanbulga cho'milish va plyaj uchun kelishmaydi. Lekin bu Istanbulda plyaj yo'q degani emas. İstanbul asosiy katta plyajlari Qora dengiz bo'yida joylashgan. Marmar dengiz bo'yida ham plyajlar topish mumkin, lekin bilasizmi, Qora va Marmar dengizidagi plyajlar vaybi bo'yicha baribir O'rta yer va Egey dengizi bo'yidagi plyajlarga yeta olmaydi. O'rta yer dengizidagi plyajlar shaffof suvi va yumshoqqina tuprog'i bilan ajralib turadi. Shuning uchun ko'pchilik ta'til uchun Turkiyani aynan janubiy kurortlarni tanlashadi. Sovet mamlakatlari vakillari, shu jumladan bizani hamyurtlarimiz ham negadir shu Antaliyaga yopishib olishgan. Garchi Turkiyada undan o'tsa o'tadigan, lekin umuman qolishmaydigan kurort shaharlar juda ham ko'p. Alanya, Belek, Marmaris, Bodrum, Fethiye, Dalaman. O, bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Bizani plyajga borishimiz bo'lsa, quyosh ozgina chiqqan paytida 1-2 marta suvga tushib chiqishimiz bilan o'z yakuniga yetdi. Ana endi tarixiy obidalar bo'yicha o'zimni top 3ligimni sizga namoyish qilaman. Diqqat, disclaimer, bu mani shaxsiy top 3ligim. U sizniki bilan to'g'ri kelmasligi ham mumkin. Shuning uchun menga "voy nimaga topingizda top kap saroy yo'q" degan shikoyatlarni aytmanglar. Keling, hamma narsani spoiler qilib tashlamasimdan bir boshdan boshlaymiz. 3-o'rin Galata qalasi.
Galata man uchun Istanbulda eng asosiy ramzlardan biri. Istanbulsa birinchi bo'lib ko'z oldimga aynan Galata Tower keladi. Uni tepasidan shahar peyzajiga ochiladigan manzarani bo'lsa gapirmasak ham bo'ladi. Bu qalani aviatsiya taraqqiyotidagi o'rni ham o'zgacha. Ko'rsatuv boshida aytib o'tganimdek, insoniyat tarixidagi eng birinchi parvozlardan biri aynan Galata qalasida injener va ixtirochi Xazarfin Ahmad Chelebi tomonidan amalga oshirilgan. Bu voqea muhtasham 100 yil Kosem serialida ham ko'rsatilgan. Ikkinchi o'rin Buyuk Chamlije jome masjidi. Chamlije Istanbulning eng yangi va eng yirik masjidlardan biri. Rajab Toyyib Erdo'g'on qurdirgan bu masjidda bir vaqtda o'zida 63 mingta inson namoz o'qiladi. Chamlije Istanbulning eng baland tepaligida qurilgan. Bu tepalikdan shahar kaftdek namoyon bo'ladi. Buyuk Chamlijani nafaqat masjid, balki butun boshli kompleks desagan bo'ladi. Chunki uni hududida muzey, san'at galereyasi, kutubxona va 1000 kishilik konferensiya zali bor. Ayniqsa shom paytida masjid kuzatish maydonidan shaharga juda ham chiroyli manzara ochiladi. Istanbulga keladigan aksariyat sayyohlar Chamlijani ziyorat qilishga erinishadi yoki esligidan chiqib ketadi. Chunki u shahar markazidan sezilarli darajada uzoqda joylashgan. Lekin Bosfor bo'yidagi bu shaharga kelib Chamlijani ziyorat qilmaslik bu albatta xato. O'zi Turkiya tarixidagi deyarli barcha sultonlar o'zini nomini tarixga muhrlash uchun masjid qurdirgan. Chamlije masjidini Rajab Erdo'g'onning urinishi desagan bo'ladi. Nima bo'lganda ham bu jome kelishingizga aniq arziydi. Birinchi o'rin. Birinchi o'rinda albatta betakror Ayo Sofiya. Vizantiyani 6 asri ramzi hisoblanadigan bu yodgorlikni ko'rishga yil davomida millionlab turistlar tashrif buyuradi. Rekord bo'lsa 2015-yilda o'rnatilgan. O'sha yili Ayo Sofiyaga salkam 3,5 million ziyoratchi tashrif buyurgan. Hozirgi kunda ham ularning soni kam emas. Shunchaki navbatga qarang. Bejizga emas, Ayo Sofiya yer yuzidagi unikal yodgorliklardan biri. U turli davrlarda cherkov, masjid va muzey vazifasini bajargan. Tasavvur qila olasizmi? Ayo Sofiya 1500 yil oldin Vizantiya imperiyasi davrida qurilgan. 1500 yil. Buf. Vizantiya imperatori Konstantin tomonidan qurilgan cherkov Istanbulni Usmonliylar bosib olgandan keyin masjid deb e'lon qilinadi. Lekin Turkiya Respublikasining birinchi prezidenti Mustafa Kemal Atatürk paytida u ibodatxonadan muzeyga aylantiriladi. 2 yil oldin 2020-yilda bo'lsa Rajab Erdo'g'on Ayo Sofiyani masjidga aylantirish to'g'risidagi farmonni imzoladi va bu farmon xalqaro maydonda katta rezonansga sabab bo'ldi. Nima bo'lganda ham Ayo Sofiya 1000 yillik tarixga ega juda ham go'zal yodgorliklardan biri. To'g'risi, uni ichiga kirganimda itlarim jimillab ketdi. Kamerani unaqa qo'ydi, bunaqa qo'ydi, 50 tali obyektivni oldi, 17 tali shirokugolni edi, 200 tali obyektivni. Lekin bu yerdagi chiroy, bu yerdagi atmosferani baribir sizlarga yetkazib bera olmadik. Bu yerga o'zingiz kelib, o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz kerak. To'g'ri, to'pchiligimda Sulton Ahmad Sulaymoniy masjidlari, To'pkap saroyi, Bazilika Sardona va Qiz qalasi kabi bir-biridan chiroyli yodgorliklar yo'q. Chunki ulardan ko'pi biz borgan paytda restavratsiya uchun yopilgan ekan. To'pkapga keladigan bo'lsa, to'g'risi, ziyoratchilar juda ham ko'p bo'lganligidan bemalol suratga ola olmadik. Lekin bilasizmi nima? Suratga ola olganimizda ham buncha tarix haqida gapirib beradigan joylarga o'z oyog'ingiz bilan kelmaguningizgacha baribir butunlay his qila olmaysiz. Mash ter haq hurmati, iltimos like qo'yib yuboringlar videoga. Manga qolganda Istanbulda ba'zi mahallalarni ham madaniy meros ro'yxatiga qo'shgan bo'lardim. Misol uchun Chuqur seriali suratga olingan Balat mahallasini. U Istanbulda eng rang-barang joylardan biri. Aksariyat uylar juda ham eski va aynan shu Balatga o'zgacha sharm beradi. Şimdi yerim bomboş, sözlerim sarhoş, gönlüm olmuş bin parça. Çoktan terk edip gitmiş içte bu sevda. Gözler olsa ne fayda. Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir yel her yana sardı, bende bir tek can kaldı. Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir yel her yana sardı, bende bir tek can kaldı.
Aslida Balat turistlar uchun deyarli noma'lum bo'lgan. Chunki bu mahalla hududida hech qanaqa tarixiy obidalar yo'q. Lekin serial namoyish qilingandan keyin bu koloritli mahallaga minglab turistlar oqib kela boshladi. Uni rang-barang uylari, shinam kafechalari, o'zgacha insonlari shunchaki wow. Mana bu haqiqiy Istanbul. Joshqin urmoqlardan, toz yomg'irlardan, toshli yo'llardan geçti. Yalan olmuş serden, nar kokulu yardan, her şeyimden vazgeçtim. Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir el her yanı sardı, bende bir tek can kaldı. Oysa bir umuttu hep gönlü besleyen, dayan yüreğim diyen. Ama kapkara bir el her yana sardı, bende bir tek can kaldı. İstanbul'da bizi o'rgangan hovli uylar deyarli yo'q. Aholi soni juda ham ko'p bo'lganligi sababli bu yerda faqat ko'p qavatli turar joylar yoki villalar bor. Hovlida yashashga o'rganib qolgan insonlar Istanbulda tor uylarda yashashga qiynalishi aniq. Uzoqdan qaraganda chiroyli ko'ringani bilan aslida bu uylarda yashashi o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Namlik yuqori bo'lganligi uchun ba'zi xonadonlar devori juda ham tez mog'orlab ketadi. Bundan tashqari markazlashgan isitish tizimi yo'q. Bu muammoni hamma turar joy binolari o'zi hal qilish kerak. Ba'zi joylarda bo'lsa haligacha ko'mir ishlatilinadi. Shuning uchun uy tanlovida juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Pandemiya va iqtisodiy krizis uy narxlariga ham ta'sir qilmay qolmadi. Etishlari bo'yicha ko'chmas mulk narxlari kam de 2 barobariga oshgan. Mana misol uchun shahar markazidan ancha uzoqda, qanaqadir podvolda joylashgan bir xonali kvartira $11,000. Odam yashasa bo'ladigan bir xonali studiya uyiga keladigan bo'lsa, kamida $30,000. Uylar haqida ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, bundan oldingi Istanbuldagi o'zbeklar ko'rsatuvimizni ko'rishni tavsiya qilaman. Bu yerda yashaydigan juda ham ko'p hamyurtlarimizdan eshitdim, Turkiyada haqiqiy erkinlik bor. Ya'ni so'z erkinligi bor, tashqi ko'rinish bo'yicha erkinlik, fikrlash bo'yicha erkinlik, din e'tiqod bo'yicha erkinlik. Bilasizmi, bu narsani haqiqatdan sezdim. Lekin bu erkinlik boshqa tarafga ham bor-da, ya'ni qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, ayol ko'rinishidagi erkaklar, erkak ko'rinishidagi ayollar juda ham ko'p. Va shaxsan menga yoqmagan narsa, juda ko'p ayollar ochiq kiyinishadi. To'g'ri, orada umuman o'ram olgan ayollar ham bor, ya'ni faqat ko'zi ochiq ayollar. Kontrast ham shunda-da, ya'ni ochiq kiyingan ayollar ham juda ham ko'p, o'rangan ayollar ham juda ham ko'p va bu yerdagi kontrast sizni shunchaki hayron qoldiradi. Juda ham ko'p ayollar chakadi, ba'zida hattoki o'rangan ayollarni chakayotganini ko'rishingiz mumkin. Alloh rasulining sunnatiga hayotimizni tashlamak Rabbimizga bo'lgan sevgimizning nishonasidir. Ayollarni juma namozida qatnashayotganini to'g'risi birinchi marta ko'rishim. Jumani Sulton Ahmad masjidida o'qidik va mana shunchaki shok holatiga tushirgan narsa Sulton Ahmad ham turistik joy hisoblanadi. Juma paytida bo'tlarni turistlarga yopishmadi va bemalol ochuv-sochuv kiygan ayollar ham yurishibdi. Endi o'zingiz tasavvur qiling, bo'ldi. Azon ovozi yangrayapti, odamlar namozga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Shundoqqina oldiligida ochuv-sochuv kiygan ayollar yurishibdi. Bu shunchaki shok. Bu men uchun haqiqatdan shok bo'ldi. Axir qanaqa qilib namoz o'qiyotganlarni shundoqqina yonginasida kalta-kulta kiygan ayollar bemalol o'tib yurishi mumkin. Tushunaman turizm, lekin loqal juma paytida masjid hududiga turistlarni kirgizmay tursa bo'ladi-ku. Xullas bu narsani ko'rib xavfsalanib bo'ldi. O'zi Istanbulda bunaq kontrastlar juda ham ko'p. Misol uchun yo'lda ketayotganingizda katta billboardda yarim yalang'och ayol ko'rsatilgan reklama chiqib qolishi mumkin va bu Turkiya uchun normal holat. Xullas tushunish qiyin. To'g'risi menga ko'proq Osiyo taraf yoqdi. Chunki Yevropa tarafda odam ko'p, turist ko'p, hamma yo probka bo'yotibdi-da. Osiyo tarafda nisbatan tinch. Shundoqqina Bosfor bo'yida ajoyib park bor. Odamlar mazza qilib dam olishyapti. Xullas, Osiyo taraf tinch, sokin. Mazza. Senin olsun umrumu al ama şimdi saklanmalıyız. Haklısın sevgi suç değil ama belki aklanmalıyız. Para
paradoks ham aynan shunday. Yevropa taraf ko'proq Osiyoga o'xshaydi, Osiyo bo'lsa Yevropaga. Biz ham mehmonxonani boshqa turistlarga o'xshab Yevropa tarafdan olgandik. Lekin endi keyingi safar Istanbulga keladigan bo'lsak, Osiyo tarafdagi Uskudar rayoniga joylashishni niyat qilib qo'ydik. Chunki Istanbulda ko'rgan rayonlarim ichida eng yoqqani Uskudar bo'ldi. Ajoyib parklar, xuddi Yevropadagi Saramjon ko'chalar, bir-biridan atmosferni kafe va restoranlar, rang-barang ko'chalar, xullas Istanbulni his qilib turishingiz va bir vaqt o'zida Yevropada yurgandek bo'lishingiz uchun hamma narsa yetarli. Ajoyib, shaharni ichida o'zimni o'rmonda yurgandek his qilyapman. O'zi to'g'risi Istanbulning parklari topchik ekan, juda ham zo'r. Ayniqsa Marmar dengizining oldida joylashgan Fenerbahçe parki yoki mana hozir Uskudarda yurgan parkimiz, o'zi umuman parklari juda zo'r, mazza. Bilasizmi nimaga? Chunki Istanbulning parklarida bitta eng asosiy ingredient bor. Bu daraxtlar. Bu yerda daraxtlar juda ham ko'p. Muncha kislorod xillamaganimga mancha bo'ldi. Istanbulning Osiyo qismida hammamizga tegishli juda ajoyib va unikal joy bor. Va u shundoqini mana orqamda. Bu o'zbeklar tekkisi, ya'ni o'zbeklar xonaqohi. 18-asrda Makkaga haj safariga chiqqan O'rta Osiyoliklar, o'zbeklar, qozoqlar, tojiklar Istanbulga kelib aynan shu joyda to'xtab o'tishgan. Tarix. O'zbeklar tekkisi Usmonli imperiyasi davrida paydo bo'lgan. U zamonlarda turk sultonlari islom dunyosidagi xalifa izdoshlari hisoblangan. Shu sababli haj safariga chiqqanlar birinchi navbatda Istanbulga kelib, Ayub sulton masjidini ziyorat qilib, sultondan izn olib, undan keyin haj safariga jo'nashgan. Ya'ni hajdan oldin xalifani ziyorat qilish qaysidir ma'noda haj odobi hisoblangan. O'zbeklar tekkisi hajga yo'l olgan O'rta Osiyoli musofirlarni o'rtadagi bekati bo'lgan desagan bo'ladi. Hozirgi kunda u madaniyat markazi sifatida faoliyat yuritadi. Afsuski bu safar biz ichkariga kira olmadik, chunki bu yerga kirish uchun maxsus idoradan ruxsatnoma olish kerak ekan. Balki keyingi safar nasib qilar. Istanbulning tirband ko'chalari, gavjum odamlar joningizga tegan bo'lsa, adalarga o'xshab kelibsiz. Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Adalar bu Istanbuldan 1 soat uzoqlikda joylashgan arxipelag, ya'ni bir nechta orollar jamlanmasi. Aniqroq aytadigan bo'lsa, 9 ta oroldan iborat. Lekin faqat 4 tasidagina odamlar yashaydi. Biz adalarning eng kattasi, ya'ni buyuk adaga bordik. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bilasizmi, Istanbulni men birinchi marta rasmda ko'rishim bilan yoqtirib qolganman. Lekin bu yerga kelib o'z ko'zim bilan ko'rganimda, shaharda odam haddan ziyod ko'pligi, xotirjam aylanib dam olsa bo'ladigan sokin joy ekanligini ko'rib, ozgina xavfsalanpir bo'lgan edi. Lekin endi nihoyat Istanbulni o'zim xohlagan variantini topdim. Adalar Istanbulni mashina va probkasiz ekologik toza versiyasi. Bu orolda faqat va faqat velosiped, skuter, elektrosamokat va elektroavtomobil yuriladi. Yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Hozir kunda buyuk adada 7000 aholi istiqomat qiladi va deyarli hamma servis sohasida ishlab, orolga tashrif buyuradigan turistlarga xizmat ko'rsatishadi. Atmosfera shunchaki dahshat, toza havo, marmar dengizi, plyaj, o'rmon, hashamatli villalar, ajoyib kafelar, bularning hammasi bitta joyda. Eng zo'r tarafi, mana shu go'zallikka bor yo'g'i 20 ming so'm evaziga kelishingiz mumkin. Chunki Istanbuldan Adalargacha bo'lgan vapor bor yo'g'i 25 lira turadi. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz.
bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz, bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Aslida İstanbul bilan odamlarni hayron qoldirish qiyin bo'lib qolgan. Chunki ko'pchilik allaqachon kelgan, ko'rgan, biladi. Lekin bilasizmi nima? İstanbul desa hamma As-Sulton Ahmad Ayasofiya bilamiz deyshadi. Asosiy ko'pchilik haqiqiy sayohat qanaqa bo'lishini bilishmaydi. Bizning odamlarimiz uchun İstanbulga sayohat bu har xil bozorlar-yu bir ikkita tarixiy yodgorliklar. Bugun ko'rsatuvimiz orqali İstanbul haqida sal bo'lsa ham ko'proq ma'lumot oldingiz degan umiddaman. Lekin bizni ko'rganlarimiz hali İstanbulni 10 dan 1 qismi. Men sizga bitta narsani aniq ayta olaman. Hech qaysi kamera, hech qaysi obyektiv sayohatdan oladigan real hissiyotlaringizni sizga hech qachon bera olmaydi. Buni albatta o'z ko'zingiz bilan ko'rib, butun vujudingiz bilan his qilishingiz kerak. Bu hayotda ko'p yashamaymiz azizlar. Pulni to'y hashamga emas, sayohatga sarflanglar. Fikrlar subyektiv. Xulosa har kim o'zida. Son mu? Sıfatli kontent kılış. Gemaroy boyu atıp tuturken bitken.